Xabaringiz bor, joriy yilning 23-iyul kuni Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev raisligida bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishida aholi murojaatlari bilan ishlash tizimini yangicha tashkil qilish bo'yicha vazifalar belgilangan edi. Asosiy e'tibor aholiga maksimal darajada qulaylik yaratgan holda murojaatlarni joyida, mahallaning o'zida hal qilish masalasiga qaratilgan. Xususan, har bir rahbarning aholi murojaatlaridan kelib chiqadigan vazifalarga doir o'z strategiyasi bo'lishi lozimligi qayd etilgan. Barcha hokimning ish joyi xalq qabulxonasiga aylanishi kerakligi ta'kidlangandi. O'z navbatida, bundan keyin murojaatlarning barchasi yagona elektron bazada jamlanib, xalq qabulxonalari har chorakda davlat organlarining ochiq reytingini shakllantirishi belgilandi. Mazkur vazifalardan kelib chiqib hududlarda amaliy seminarlar tashkil qilinmoqda. Davlatimiz rahbari tomonidan berilgan topshiriqlarning ijrosini so'zsiz ta'minlash, aholining muammolarini tizimli ravishda hal qilib borish bo'yicha har bir rahbar va mas'ul xodimlarning shaxsiy mas'uliyati va javobgarligi masalalari belgilanib, vazirlar kengashi raisining o'rinbosarlari, vazirlik va idoralar rahbarlari shahar va tumanlarga biriktirildi. Mavjud muammolarni aniqlash va ularni joyida bartaraf etish bo'yicha zarur choralar ko'rilmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasida murojaatlar bilan ishlash samaradorligini oshirish va har bir fuqaroning roziligini ta'minlash bo'yicha vazirlar kengashida tezkor shtab tuzildi hamda aholi murojaatlari bilan ishlash tizimini yangicha tashkil etish bo'yicha uslubiy tavsiyalar berildi. Buston qishlog'i aholisi bolalarining zamon talablari darajasida bilim olishlari uchun imkoniyatlari bo'lmaganidan qiynalib kelar edi. Ularning bu bo'yicha murojaati ijobiy yechimini topmoqda. Maktab binosi qurilishini dekabr oyidan nihoyasiga yetkazish rejalashtirilmoqda. Qishloq joylarida elektr energiyasi ta'minotida yuzaga kelib turadigan uzilishlarga fuqarolar tomonidan bildirilgan murojaatlar ham e'tibordan chetda qolmadi. Qoraqalpoq hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati tomonidan amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar natijasida elektr tarmoqlari yangilanib, transformator punktlari almashtirilmoqda. Xalqimiz bugungi hayotidan rozi bo'lib yashashi kerak tamoyili barcha sohalarda o'z samarasini ko'rsatmoqda. Buni bugun Qonliko'l tumaniga yo'l tushgan har bir inson anglashi qiyin emas. Shuncha yillar davomida aytish mumkinki, o'z holiga tashlab qo'yilgan yo'lsozlik sohasida amalga oshirilayotgan ishlar buni so'zsiz isbotlab turibdi. Xorazm viloyat hokimligida bo'lib o'tgan seminar treningda fuqarolar murojaatlari bilan ishlash tizimini mutlaqo yangicha tashkil qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi masalalarga alohida e'tibor qaratildi. Unda bevosita aholi murojaatlari bilan ishlovchi tegishli tashkilotlar rahbarlari va mas'ul xodimlari ishtirok etdilar. Seminar treningda aholi murojaatlari bilan ishlashdagi dolzarb muammolar, aholi murojaatlari bilan ishlash tizimini yangicha tashkil etish, jismoniy va yuridik shaxslar murojaatlari to'g'risida ma'ruzalar qilindi. Slaydlar orqali tizimli ishlash tartiblari tushuntirildi. Aholi murojaatlari bilan ishlash masalasida yangi yo'nalishlarni oldik. Bugun endi aholining murojaatini qabul qilishni shu mahallaning o'ziga biz borib qabul qilishni bu elektron tizimda hozir mana dastlabki ishlarimiz amalga oshirildi. Faqat mahalla fuqarolar yig'ini binosiga keladi. U yerda elektron tarzda mahalla tizimida murojaat qilib, uning murojaati qabul qilinadi va to'g'ridan to'g'ri viloyatda tashkil qilingan monitoring guruhiga keladi va monitoring guruhi mazkur murojaatni qaysi tashkilotga tegishliligi bo'yicha ko'rib chiqib, uning ijrosini ta'minlash bo'yicha choralar ko'riladi. Seminar trening viloyatning barcha tuman hokimliklariga onlayn tarzda ulandi. Sektor rahbarlari va aholi murojaatlari bilan ishlovchi tashkilotlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob oldilar. Shuningdek, Urganch shahar hokimligida aholi murojaatlari bilan ishlash bo'yicha namunali shtab faoliyati yo'lga qo'yildi. Ayni kunlarda viloyatda aholi bilan o'tkazilayotgan uchrashuvlarda murojaatlarning tub negizga ahamiyat qaratilib, tezkor hal qilinishiga e'tibor berilmoqda. Viloyat hokimi Farhod Ermonovning Xiva tumanidagi Parchanxos mahallasida aholi vakillari bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Qabulda mahalla fuqarolari hamda boshqa tumanlar aholisining murojaatlari, muammo va takliflarini shaxsan hokimning o'zi birma-bir tingladi va yechimiga alohida e'tibor qaratdi. Ushbu mahallada yashovchi Quvondiq Egamov ikkinchi guruh nogironligi bo'lgan o'g'lining eshitishida nuqsoni borligi sababli farzandi uchun eshitish moslamasi so'rab qilgan murojaati shu joyning o'zida ijobiy hal qilindi. Shuningdek, Yangi bozor tumani hokimi O'ktam Qurbonov sektor rahbarlari bilan birgalikda Shirinlar mahallasida aholi vakillari bilan uchrashib, murojaatlarini tingladi. Uchrashuvda ushbu mahalladan tashqari unga yaqin bo'lgan Guliston hamda Achaqqala mahalla fuqarolar yig'inidan ham murojaatchilar ishtirok etdi. Zulxumor Rajabova ham qo'ni-qo'shnilar nomidan yo'l bilan bog'liq muammosini aytib, ko'p tashkilotlar eshigini qoqdi. Ammo murojaati anchadan buyon yechimini topmay kelayotgan edi. Nihoyat mazkur sayyor qabuldan kayfiyati chog' bo'lib qaytdi. Ko'chamizning yo'li
Көп уақыттан бері жоқлығы түпәйлі көп жайларға көп маратаба мұрачат қылғанмыз. Бүгін қабылда кез күлләр ішіде көчәміздің елі тәшкіл қылынышыны білдірділер. Бұндан ташқары Туман хакимиге мұрачат қыладыған каналларым тәшкіл қылынды. Берге кеместен үйде отырбам онлайн мұрачат қылса болады кейін. Біз бұндан бұ құлайлықлардан мүннәттарымыз. Shirinlar mahallasidagi ushbu uchrashuv davomida 15 ga yaqin fuqaroning murojaati tinglandi. Ularning aksariyati takrorlanib kelayotgan, ko'pdan yechimini topmayotgan murojaatlardan iborat. Endilikda ularning barchasiga shu yerning o'zida yechim topilib, amaliy ishlar bilan fuqarolar roziligiga erishildi.